Mahi Ramazan Mubarak bolsun Dindoshlarım Vatandoshlarım Salavatlar Nashidalar Va dualar Ijobat bolsun Yuraklarga Ishonch Dillarga Quvonch Xushxabarin olib keldi Ulug' Ramazon gunohlardan qaytaylik, xatolarni unutaylik, bir-birimiz kechirib, hamdard bo'laylik. Allohumma solli ala sayyidina Mustofa ala Mustafa Habibike Nabike Mustafa Vatanı sevmek imandandır Dindoshlarım, yurtdoshlarım Bizde okuyup oktar agen O'zbekistonni Alloh asrasin Temur bobom vatani zahirindin sog'inchi avliyolar makoni Ramazon muborak Rasulullohdan sunnat ajdodlaridan ibrat olib qolgan xalqim Ramazon muborak Allohumma solli ala sayyidina Mustofa ala habibika nabika Mustofa Allohumma solli ala sayyidina Mustofa Mustofa Ana televizorda ko'ryapsizlar, men shunday qildim, Qur'onni o'qish bo'yicha, Qur'on bilan o'qish bo'yicha musobaqa qilyapmiz. Nimaga? Qur'onni eshitish, eshita bilish u ma'naviyat, ma'rifat u. Hech qachon yomonlikka da'vat qilmaydi Qur'on. Agar shuni eshitolsak, eshitrolsak, bu muvaffaqiyat bo'ladi. Elimizga nur keladi. Nur keltirish uchun nima qilishimiz kerak? Biz kitob o'qishimiz kerak. Qaysi kitobni? Imom al-Buxoriy qayerda tug'ilgan? İslam huquqshunosi Marg'iloniy qayerda tug'ilgan? Bismillahir Rahmanir Rahim deb Ulug'bek qayerda ilm qilgan? Bir paytlari O'rta Osiyo, Qozog'iston musulmonlar idorasi O'zbekistonda bo'lgan. Qanday ulamolar bo'lgan? Qanday olimlar bo'lgan edi? Qani ular hozir? Tartib menga kerak, intizom kerak. Mana shu dinimizga bo'lgan muhabbat, ehtirom kerak. Allohumma solli ala sayyidina Mustofa ala habibika nabika Mustafa Allahumma salli ala sayyidina Mustafa ala habibika